Ana hurmatli muhlislar, O'zbekistonda eng mashhur otlardan biri Boeing. Murodjon aka Fayziyev otlari mana. Murodjon aka, Farhod aka, Fayziyevlar Boeing. O'zbekistonda mashhur otlardan. Ajonovar. Mashalloh. Mana ko'pchilik muxlislar so'rovida mana Boeing. Mana orqalaridan ham aylantirib ko'rsataylik. Mana ot egalari o'zlari Farhod aka mana. Xudo xolasa omad bugun. Farhod aka, muxlislarga, obunachilarga hammalaringa salom. Bugun mana ko'pkara kelganimizda xudo xolasa yaxshi niyatlar bilan hammani ishiga omad, polvonlarga omad, yaxshi sonlarga sog'lik. Hammaga omad. Sizga ham omad, otlaringizga ham omad. Otlarga bardam, bardam shamol essin. Iloyim. Bu Farhod aka, Farhod aka, ko'pkarimiz boshlanishiga munosib vaqtlar.